o'zbegim aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik endilikda siz o'zbegim aviakassasidan o'zbekistondan rossiyaga va rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin manzil moskva shahri metro begovaya ikkinchi chiqish yo'lagida joylashgan boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin o'zbegim aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi assalomu alaykum qadrdon muxlis siz bilan siz bilgan va kanal turfa olam 1843 yildan buyon dunyo bo'ylab o'z faoliyatini yuritib kelayotgan Britaniya ekonomist agentligining axborotiga ko'ra vladimir zelenskiy nihoyat bir qator yevropa davlatlari va albatta amerika qo'shma shtatlarini bosimi bilan 2025 yilda ukrainada prezidentlik saylovlari o'tkazishga rozilik bergan ekonomistni o'z manbalariga tayanib xabar qilishcha, Vladimirlarning kenjasini bu qarori nafaqat g'arbda balki butun dunyo uni o'z o'rnini bo'shatishga rasman rozilik berganini bildiradi va shunday qabul qilinadi tabiiyki ekonomistga ko'ra zelenskiyni bu safargi saylovda ukraina aholisi qo'llab quvvatlamaydi va uni o'rnini boshqa kishi egallaydi shunday ekan ukrainadagi vaziyatni o'zgarishiga sanoqli oylar qoldi xolos ekonomistga ko'ra aslida zelenskiy o'z uz o'zidan to'g'rirog'i faqat g'arbni bosimi sababli ukrainada saylov o'tkazishga rozi bo'lmadi uni taxtni topshirishga ukrainadan charchagani sabab qilib ko'rsatladi ekonomistni yakuniy xulosasiga ko'ra vladimir zelenskiy agar saylovgacha tirik bo'lsa u ukraina hududida prezidentlik saylovlari boshlangan paytda allaqachon qo'shma shtatlarda bo'ladi va mamlakatga qaytib kelmaydi boisi uni qo'shma shtatlardan boshqa davlatlarda qo'lga olib rossiyaga topshirishlari aniq endi yevropa ittifoqini putin o'zgartirgan rossiyani yadro doktrinasidan qo'rqib ukraina bo'yicha o'z pozitsiyasini hech qachon o'zgartirmasligiga oid xabarga to'xtalamiz Britaniyaning blomberg agentligini axborotiga ko'ra yevropa ittifoqi tashqi siyosat bo'limi rasmiy vakili peter stano 27 yettinchi sentyabr kuni bryusselni putinni o'zgartirgan yadro doktrinasiga munosabatini ma'lum qilgan peter stanoga ko'ra yevropa ittifoqi rossiyani putin tomonidan maxsus o'zgartirilgan yadro doktrinasidan qo'rqib ukrainaga o'z yordamlarini to'xtatib qo'ymaydi va yevropa ittifoqi rossiya bilan kerak bo'lsa yadro urushiga ham tayyor eslatib o'tamiz Putinning yangi yadro doktrinasi g'arbda haqiqatan ham qo'rquv uyg'otdi yevronews agentligiga bergan intervyusida polsha prezidenti Andrzej duda hatto o'z qo'rquvini ham yashirmadi dudani ma'lum qilishcha, agar ukraina g'arbdan olgan qurollari bilan rossiyani ichkarisiga zarba bersa rossiya yadro quroli qo'llaydi va buni putin yangi doktrinasi bilan qonuniy bu sir emas ammo shu joyi borki dudaga ko'ra hozir rossiyadagi qaysidir general ommaviy qirg'in quroliga start tugmasini bossa u yer sayyorasini la'natini oladi bundan tashqari jahon rossiyani bu harakatini kechirmaydi aniqrog'i rossiyani ommaviy qirg'in qurolini qo'llagani jazosiz qolmaydi dudani ishonchi bilan aytishiga ko'ra hozir yevropa putinni yadro qurolidan qo'rqayotgani aniq biroq moskva bu ishga qo'l ursa uni o'zi ham yaxshigina talofat ko'radi endi qo'shma shtatlar prezidentligiga nomzod va ayni paytdagi qo'shma shtatlar vitse prezidenti kamala harrisni oq uyda zelenskiy bilan uchrashuvdagi bayonotiga to'xtalamiz kamala harrisga ko'ra putin urushni o'z foydasiga hal qilmoqchi va u jang yordamida qo'lga kiritilgan hududlarni barchasini moskva ixtiyorida olib qolmoqchi amerika qo'shma shtatlari esa bu turdagi yakunga rozi emas shuningdek kamala harrisni ukraina nomidan javob berishicha kiyev ham rossiyaga o'tgan yerlarni uni o'zida qolishiga qarshi shu boisdan urush putin mag'lubiyatni tan olgunga qadar davom etadi va Washington kiyevni buning uchun qancha kerak bo'lsa shuncha qo'llab quvvatlaydi endi yaqin sharq axborotlariga o'tamiz fransiyani lafegoro agentligiga ko'ra 26 oltinchi sentyabr kuni birlashgan arab amirliklari amerika qo'shma shtatlari saudiya arabistoni avstraliya kanada yevropa ittifoqi fransiya germaniya yaponiya yaponiya va britaniyani livan borasidagi qo'shma bayonoti e'lon qilindi unga ko'ra isroil zudlik bilan livandagi harbiy harakatlarni to'xtatishi lozim va Tel Aviv livanga bostirib kirish rejasini diqqat qilamiz 21 kunga muzlatishi shart bu davr mobaynida esa tomonlar diplomatik yo'l orqali muammoga yechim topishi shart aks holda isroilni livanga qo'shin tortishi yaqin -21. sharqda 21-asrning eng yirik frontlaridan birini ochilishi sabab bo'lishi mumkin eshitmaganlar uchun eslatma 26 oltinchi sentyabr kuni iroq bosh vaziri as sudani birlashgan millatlar tashkilotini 79 to'qqizinchi sessiyasida katta minbardan turib agar isroil livanga urush ochib uni hududiga bostirib kirishga urinsa iroqni livan tomonidan urushga kirishini e'lon qildi iroqdan tashqari livan tomonda buni aytmasak ham bilasiz va'da berib tahdid qilishda sayyorada birinchi o'ringa ko'tarilgan eron ham bor shunday ekan agar isroil livanga bostirib kelsa unda yangi jahon urushi muqarrar turfa olam bilan qoling siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda